Shu inshootlarni sizlarga tekinga berib yuborsa, akalar, yeriga pul to'laysizlar. 18 sotixlik Sergeli Qumariqda joylashgan 18 sotixlik, yonimizdan suvlarimiz tinimsiz oqib turadi, akalar. Fasad размер lari ham judayam katta, hamma qulayliklari bor. Kelar ekanmiz, akalar, mana shu ariqdan buyog'ini sizlarga захват variantida bu bonus bo'lib o'tib ketadi. Bu yoq tarafimizda зеленая зона. Uyimizga kirib kelar ekanmiz, akalar, to'rtta, beshta xonasi bor. Bemalol kelib yashab, keyinchalik qurilish qilib olaman desanglar ham bo'ladi. Ko'rib o'tishinglar mumkin, akalar, ikkita mashina bemalol sig'adi. Fasad размер lari uyimizniki ham judayam katta, bemalol hamma shart sharoitlari bilan qilingan. O'zinglar ko'rib o'tishinglar mumkin, akalar, judayam ideal variantda tushgan xonadonimiz. Bu tarafimizda зеленая зона varianti foydalaniladi, akalar. Orqalaridan xohlasanglar chorvachilik uchun joy qilsanglar, judayam zo'r variantda bo'ladi, suvdan hech qanaqa muammosiz. Akalar, sizlarga bir sotig'ini 22 000 dollardan berib yuboramiz. Pastda egalari nomerini qoldiraman, o'zinglar bog'lanib, batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.